Assalomu alaykum, YouTube kanali kuzatuvchilari. Show xabar kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi yoki mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Sensiz syomkasi hali ham davom etmoqda. Mana bizani chiroyli Imonaxon. Bugun Imona bilan sigir sog'ishni o'rganamiz. To'g'rimi Imona? Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Qatiq etvas uyga, assalomu alaykum. Siz bitta kinoda chiqib yulduz bo'lib ketdingizmi? Osmon bo'lib ketibsizmi? Bilmadim, endi sizga qanaqa tuyulsa. Inson fikrlashi bo'yicha insonni ko'ra oladi. Yulduzli qilib, men sizga nima qildim? Insonlarga nima qildim? O'shani keltirib bering. Agar qo'lingizdan kelsa, ilojini topolsangiz. Odamlarga gapiga e'tibor berib, kayfiyatingizni tushirmang. Yo'q, men umuman kayfiyatimni tushirmayman. Omad, rahmat, omad tilaganga. Yaxshi tilaklar uchun hammaga rahmat. Allohga shukr, men hech kimga nisbatan yomonlik qilmaganman. Qilgan bo'lsam ming bor uzrim so'rayman. Men unaqa narsadan uyalmayman. O'g'irlik qilmaganman yoki boshqa narsa qilmaganman. Nimaga men uyalib qolishim kerak odamlarni oldida? Turmush o'rtoq san'atkormi? Yo'q. Rolda ehtiyot bo'ling. Xo'p, bo'ladi, rahmat. Toshkentda turasizmi? Ha. Nechinchi yil? 88. Ehtiyot bo'ling, roldasiz. Xo'p, bo'ladi. Nechta farzandingiz bor? 2 ta o'g'lim bor. Ko'z tegmasin, juda chiroylisiz. Rahmat. Bolali ayolga o'xshamaysiz. Rosa chiroyli ekansiz. Rahmat. Mashinangizning nomi nima? Malibu. O'zgarmas insonlardan siz, yulduzlik kasali sizga begona. Rahmat. Yaxshi insonlar borligidan shunaqa ham xursand ketaman bir xil. Malidiz, hamma narsaga ulgurasizmi? Harakat qilaman ulgurishga. O'g'illaringiz ancha katta ekan. Umuman o'xshamaysiz. Rahmat. Sir bo'lmasa, necha yoshsiz? 88-yil man, siraman. Eringiz bormi? Bor. Gap yo'q lekin sizga. Bizga ham siz bizga ham mingan mashina nasib qilsin ilohim. Hammamizga nasib qilsin. Malibuni o'zingiz oldingizmi yoki eringizlami? O'zim olganman. O'zim emas, ya'ni onam o'qituvchilar bayramida shunaqa jentrayda yurardim. Shunaqa olaylik deganlariga olganmiz. Narsalarni kiyib chiqaman juda ham. Здравствуйте. Sizdan yosh qizlar ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Misha va 91 91. Rahmat, lekin ularning yoshida men ham juda ko'p xato qilganman. Qani edi o'sha yoshligim qaytib kelsa-yu, men o'sha xatolarni qilmasam deyman. Opa, uyga keldim. Bolalaringiz qayerda? Bolalarim uchastkada. Uchastka ana remont bo'yotganiga, o'tda atoqligiga qarashishyapti. Buxoroga kelgan paytingiz xabari xabarsiz qolmaylik. Xo'p, bo'ladi. Sochingiz tabiiymi? Bolalaringiz alohida turasizmi? Yo, yo, birga turaman. Infeksiya ko'chada ko'p. Ha, to'ppa-to'g'ri. Bolnitsalarda ham juda ham ko'p kasal. Chiroyli bo'lib ketibsiz, rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Eringiz yo'qmi? To'g'risini ayting, boy. Qanaq qilib, agar erim yo'q bo'lsa, qaytadigi menga yaxshi-ku, turmush o'rtog'im yo'q deb, ana osongina qutilib ketish. Turmush o'rtog'im bor, shuning uchun bor deyman. Dommi bu hovlimi? Bu dom. Uyda hech kim yo'q, hali kelishmadi, hamma ishda. Hammaga xayrli kech, kuningiz xayrli o'tsin. Bilib bilmay xafa qilgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Alloh panohida bo'linglar.